السلام عليكم. السلام عليكم hurmatli dinləyicilər. Bugünkü məruzəmizin mövzusu ösmələr teması bağışlanan. Ösmələr. Ösma bu rusça opxil yoki novobrazovani. Lotinçe blastoma sözüdən olingan bulub, bu hüceyrələrin toxtovsuz, boshqaruvsiz, chegarasiz ko'payishi bilan xarakterlanadigan patologik jarayondir. O'smalar organizmning deyarli barcha to'qima va hujayralaridan o'sishi mumkin. Nafaqat insonda, balki hayvonlar va ayrim o'simliklarda ham ular uchraydi. O'smalarda hujayralarning ko'payishi nazoratsiz, boshqaruvsiz, avtonom holatda amalga oshiriladi. Yallig'lanish, regeneratsiya, giperplaziya, organizatsiya, inkapsulyatsiyalarda hujayralar ko'payishi ma'lum maqsadda amalga oshadi va yetilib diferensiatsiyalanish bilan yakunlanadi. O'sma hujayralarda yangi xususiyatlar paydo bo'ladi. Bu anaplaziya va kataplaziyadir. Anaplaziya o'sma hujayrasida embrional xususiyatlarning paydo bo'lishi, kataplaziya esa orqaga qaytishi bilan xarakterlanadi. Dunyoda har yili xavfli o'smalar bilan 6,5 million odam kasallanadi va undan 4,5 millioni o'smalar natijasida vafot etadi. Iqtisodiy rivojlangan davlatlarda insoniyatning umumiy o'limi sabablari ichida o'smalar ikkinchi o'rinda turadi. 2010 yilda kelib rak deb e'lon qilingan edi. Qon yaratuvchi va limfoid to'qima xavfli o'smalari erkaklarda 1,5 marotaba, me'da va qizilo'ngach raklari esa 2 marotaba, o'pka raklari 4,5 marotaba ko'p uchrashi mumkin. Oxirgi yillarda o'pka, sut bezlari va to'g'ri ichak raklari ko'rsatkichlari keskin oshib bormoqda. Mana bu sxemada protsentlar miqdorida har xil a'zo to'qimalarda o'smalarning joylashishi va jinsga qarab uchrash chastotasi belgilangan. Masalan, melanoma, teri melanomasi erkaklar va ayollarda bir xil nisbatda. Og'iz bo'shlig'i shilliq qavatlari o'smalari ayollarda 2% bo'lsa, erkaklarda 3% nisbatda uchraydi. Ayollarda eng ko'p uchraydigan xavfli o'smalardan bu sut bezi o'smasi hisoblanib 31%ni tashkil qilyapti. Erkaklarda esa prostata bezi o'smalari, yaxshi va yomon sifatli o'smalari 41%ni tashkil qiladi. Bundan tashqari erkaklarda ham ayollarda ham hozirgi paytda o'pka kasalligi, o'pkadan rivojlanuvchi o'smalar, o'pka to'qimasi, hujayralarda rivojlanuvchi o'smalar bir xil daraja, bir xil protsentni tashkil etmoqda. Har xil o'smalar natijasida har xil a'zolardan o'lim ko'rsatkichlari ham bu slaydda keltirilgan bo'lib, mana e'tibor bersa, ayollarda sut bezi kasalliklari o'smalari natijasida 17% o'lim ko'rsatkichi berilgan bo'lsa, o'pka kasalliklari 20%ni tashkil etadi. Erkaklarda esa o'pka kasalliklari, o'pka raklari natijasida o'lim ko'rsatkichi ancha baland, ya'ni 32%ni tashkil etyapti. İkinci örünlerde kolgen azo tokumalar ösmaları 20% ayollarda bulsa erkekler 19% kiyen prostatı bezi ösmaları hafli ösmalardan ve kolgen ösmaları patientler miktarı da kildirilgen. Ösmalarının kelip çıkış nazaryaları hazır ki payda kuyudaki 4 da nazarege bölüngen. Yani ösmalarının etiologik faktörler. Birinci teoriye asoslanıp bu virüse genetik teoriye hesablanadı. Virusa genetik teoriya yoki nazariyaga asosan, shunday viruslar borki, ular onkogen virus hisoblanadi. Va genetik nazariyaga asosan, genetik odamzodning gen naborida, gen to'plamida P53 degan geni o'smalarning o'sishini boshqaruvchi gen hisoblanib, shu gen bo'yagi yetishmasligi natijasida bu yerda nasliy moyillik yaratuvchi omil hisoblanadi. Virusa genetik nazariya natijasida turli xil o'smalar avloddan avlodga o'tuvchi masalan nasliy o'smalar yoki tuxuma o'smalarning kelib chiqishi yoki mutatsiyalar natijasida o'smalar kelib chiqishini e'tiborga olsak bo'ladi. Ikkinchi nazariya bu fizika ximyoviy nazariya. Fizika ximyoviy nazariyalarda etiologik faktorlar ultrafiolet nurlari, rentgen nurlari, radiatsion nurlar, bundan tashqari
химияви элементлерден, канцероген моддалардан, бензол, формалин ва башка моддалар бар ки, булар албатта өсмөнү чакырат. Химияви моддалар өсмө чакыруучу моддаларга канцероген моддалар дейлет. Üçüncü nazarı diz ontogenetik nazarı bölüp, bunda ontogenezinin rivojlanışı buzilişi neticesinde tuxma ösmelerinin kelip çıkışı bilen karakterlenadı. Fakat bunlar nasliden farklı şunda ibaret ki, bunlar nasilden nasilge berilmeydi, leki fakat bitti homile derecesi, yoki bitti şu yangi tuğulgen çakılık derecesi diz ontogenetik buzilişler neticesinde kelip çıkışı mümkün. Ve dördüncü etiyolojik faktör bu polietiyolojik faktör. Bu da bemurda masan bir neşte sabab neticesinde ösmanın gelip çıkışı polietiyolojik nazarı değil. Morfologlar ösme olduğu cereyonların farklı yaptılar. Ösme olduğu cereyonları yok ki fon özgarışlar değil. Bunlar obligat ve fakültatif ösme olduğu halatları kıradı. Ösme olduğu halatları ki asosan distrofiyalar, atrofiyalar, hiperplaziya, metaplaziyalar kıradı. Bu cereyonların hafif ösmege aylanışı kuyudaki hesaplanadı. Masan hiperplaziyalaşken tokuma az olar, kiyinçelik metaplaziyalaşadı. Bu birinci dereceli ve birinci dereceli grup kekirse eğer displaziyaya uçuragen az tokumalar, asosan epitelal koplam tokumaları, ikinci dereceli displazi ve üçüncü dereceli ötüşü neticesinde ular öz cüydeki rak deb nomlanadı. Ösmelerinin numasige sıfatıge karab ular iki türge bölünedi. Hafsız ve haflı hem de mahalli ösümcü ösmelerge bir bölünedi. Hafsız ösmeler öz navbatıda özüge hos xüsusiyyatlarına ege bölüp, bunların ösüş tempi, ösüş turu, atipizmge, bunların gitirologi, gamologi xüsusiyyatlarına, tokmalarına, bundan taşkarı bunların retitivlenişi, metastazlanışı kara, hafsız, haflı ve hem de mahalli destrulleşken, çünkü mahalli ösüşü ösmelerine bölüş mümkün. Ösmelerinin bayağı klasifikasyası, tasnifi, histogenetik prinsipke asoslanır, bölünür. Histogenetik prinsip kasoslanıp ösmeler 7 grupka bölünadı. Birinci, bu azolarga hos bölmegen epitelial ösmeler. İkincisi azolarga hos bölgen epitelial ösmeler. Üçüncüsü mezenhimal ösmeler. Dördüncüsü melanin tokuması ösmeleri. Beşincisi nerv dizimi ve miye pardaları ösmeleri. Kengisi kon dizimi ösmeli kasallıkları. Ve yedincisi teratomalarga bölünadı. Hafsız ösmelerde köpünce bayağı her bitti tokumalarını hafsız ve haflı ösmelerde bölüş mümkün. Epitelial koplam ösmelerde organospesifik ve organonospesifik ösmeler kırılıp, organonospesifik epitelial koplam ösmelerde adenoma hem de papiloma kırar. Epiteli tokumasında rivojlanıcı yomon sıfatlı ösmege rak, kanser, yok ki karsinoma, yok ki Özbekçe saraton değil adı. Mezenhimal tokuma ösmeler ki, barca ösmeler ki, böyle ki, azo yok ki tokumanın, lotinçen onu ki, oma koşumcası koşulup aydılar. Aden bu demek bez ve epiteli bölse, oma bu ösme ekanlıktan böyle ki dalılık bir adı. Adenoma yani bezli tokumadan, bezli epitelden, ösücü yakışı sıfatlı ösme ekanlıktan anlatadı. Mezenhimal tokuma ösmeleri, mezenhima hosilaları tokumalarda rivojlanuvchi ösmeler aytilib, ularning yaxshi sifatlisiga oma qo'shimchasi qo'shilib aytiladi. Masalan, mushak tokumasi ikki xil bo'lib, mushakda silliq mushak hamda ko'ndalang tarqin mushak. Silliq mushak tokumasi leyomiyoma deyiladi. Kondalan tarhil tokumadan ösücü ösmelerde ise rabdomiyoma deyiladi. Yok ki suyak tokuması osteo değilse, bunu okuriki koşulcası oma koşulsa osteoma deyiladi. Osteoma demek mezenhimal tokumadan suyak tokuması ösücü yakışı sıfatlı ösme eka. Mezenhimal tokumadan ösücü yomon sıfatlı ösmeler umumi hususiyetleri şundan ibaret ki ular balık göçleri kısılatadı.
Va shu uchun baliq go'shti deb nomlangan sarkoma deb aytiladi. Masalan, suyak to'qimasidan o'suvchi yomon sifatli o'smaga osteosarkoma deb aytiladi. Nerv to'qimasidan o'suvchi o'smalar yaxshi sifatlisiga oma, yomon sifatlisiga blastoma yoki yomon sifatli B2 so'zini aytish mumkin bo'ladi. Melanin to'qimasidan o'suvchi o'smalar yaxshi sifatlidagi nevus va yomon sifatlisiga melanoma deb aytiladi. Qon yaratuvchi a'zolar o'smalari, xavfsiz o'smalari yo'q bularni. Bular barchasi xavfli o'smalarga kiritiladi va bularga limfa sarkoma, limfoma, leykoz va hokazo turlari kiritiladi. Endoskopiya bilan xavfsiz va xavfli o'smalarning o'z xususiyatlarini e'tibor bersak. Demak, xavfsiz o'smalar yetilgan, diferensiallashgan, tipik hujayralardan o'sadi. Ya'ni bu hujayralar o'sayotgan manbasini, o'sayotgan a'zo va to'qimasini eslatadi. Yetilmagan o'smalar esa, xavfli o'smalar esa yetilmagan, atipik hujayralardan o'sadi. Xavfsiz o'smalarning o'sishi sekin, chegaralangan, kapsula ichida ekspansiv tarzda o'sadi. Ularga yana to'qima atipizmi xos bo'ladi. O'smalarda atipizmlar xos bo'lib, juda turli tuman atipizmlar bor. Bulardan barchasi to'qima atipizmidan tashqari, bularga barchasi bo'yicha xavfli o'smalarga xos bo'lgan atipizmlar kiradi. Xavfsiz o'smalar demak, hujayra atipizmi bermaydi, metastazlar bermaydi, lekin retsidiv berishi mumkin. Bundan tashqari xavfsiz o'smalar mahalliy ta'sir ko'rsatishi mumkin hamda malignizatsiyalanishi mumkin. Malignizatsiya so'zi bu yaxshi sifatli o'smalarni yoki o'sma oldi holatlarning yomon sifatliga aylanishiga malignizatsiyalanishi deb aytiladi. Bundan tashqari xavfsiz o'smalarda ikkilamchi o'zgarishi bo'lmaydi hamda kaxeksiya, ya'ni o'sma kaxeksiyasi kelib chiqmaydi. Xavfli o'smalarning xususiyatlari shundan iborat. Demak, ular yetilmagan, diferensiallashmagan, atipik hujayralardan o'sadi. O'sish tempi tez, chegarasiz, infiltrativ, oppozitsion, mahalliy desturlashgan o'sish bilan o'sishi mumkin. To'qima atipizmi mavjud bo'lsa ham, lekin bundan tashqari boshqa atipizmlar, antigenli, kanserogenli, hujayraviy, ultrastrukturaviy, biokimyoviy, gistoximiyaviy atipizmlar ham mavjud bo'ladi. Xavfli o'smalar albatta metastazlanadi hamda retsidiv beradi. Bundan tashqari ular ham mahalliy ham umumiy ta'sir ko'rsatadi. Orqaga xavfsizga qaytmaydi. Faqatgina istisno ravishda bitta ikkita bolalardagi o'smalar orqaga qaytishi mumkin. Ya'ni bola o'sishi bilan ular yetilgan hujayraga aylanib, bunga bitta neyroblastoma degan kasallikda bolalarda xavfli o'smaning xavfsizligi aylanishiga reversiya deb aytiladi. Bundan tashqari ikkilamchi o'zgarishlar bo'ladi xavfli o'smalarda hamda o'smalarni intoksikatsiyasi natijasida kaxeksiyalar kelib chiqadi. O'smalarning o'sish turlari. O'smalar demak, ekspansiv, oppozitsion, invaziv yoki infiltrativ, endofit, egzofit, unitsentrik, multitsentrik ravishda o'sishi mumkin. Bularni har bittasiga e'tibor berib qarasak, demak, ekspansiv o'smalar ular ko'pincha xavfsiz o'smalarga o'sib, ular chegaralangan, ichidan atrof to'qimalarini chetga surib, kapsula ichida o'sadi va o'sish tempi sekin bo'ladi. Oppozitsion o'sish bu me'yoriy hujayralarning yonida turgan sog'lom o'sma hujayralarining yonida turgan me'yoriy hujayralarning ya'ni sog'lom hujayralarni neoplastik transformatsiyalanib, xavfli o'smaga aylanib o'sishiga aytiladi. Invaziv yoki infiltrativ o'sish bu atrof to'qimalarni buzib, yorib, destruksiyalab, tarqalib o'sishiga, ya'ni ildizsimon o'sib ketishiga aytilib, bular ham xavfli o'smalar uchun xos hisoblanadi. Endofit va egzofit o'sishlar bo'shliqli a'zolarga nisbatan olingan bo'lib, ham xavfli ham xavfsiz o'smalar uchun xos bo'lishi mumkin. Endofit o'sish bu xavfli o'sma hujayralarining a'zo devori ichiga infiltratsiyalanib, o'sib kirishiga aytiladi. Egzofit o'sish esa a'zo ichi bo'shlig'iga o'smani ekspansiv holda o'sib chiqishiga aytiladi. Bundan tashqari o'sma tugunining bitta bo'lsa, bir joyda o'sayotgan bo'lsa, unitsentrik o'sish,
Agar o'sma tugunlari bir nechta bo'lsa, bunda multitsentrik o'sish deb aytiladi. Mana slaydlarda keltirilgan o'smalardagi atipizm xususiyatlari keltirilgan. Biz yuqorida aytdik, xavfsiz o'smalar uchun to'qima atipizmi mavjud ekan. Mana bu yerda leye miyomaning mikroskopik ko'rinishi ko'ringan. Bu yerda hujayralar betartib, g'uj-g'uj bo'lib joylashgan. Lekin har bitta hujayrada yadro bitta va ular yadro sitoplazmatik indeksga ega bo'lgan, normaxrom bo'yalgan, faqat to'qimaviy boyagi o'sishlari kuzatilgan o'smani ko'rish mumkin. Hamda xavfli o'smalarga xos bo'lgan hujayraviy atipizmda hujayralarga e'tibor bersak, xavfli o'smalarning hujayralarda yadrolar ikkita, uchta, kim nechta bo'lishi mumkin? Ular gipoxrom, giperxrom bo'yalishi mumkin. Ularda mitozlarni aniqlash mumkin. Ularda boyagi tipikligi, o'ziga xosligi, ya'ni buzilishi, hujayralarning tipikligi buzilishi, polimorfizm, monomorfizm kuzatilishi mumkin. Urodli, ya'ni majruh hujayralarning hosil bo'lishi bilan xarakterlanadi. Bu slaydimizda o'smalardagi metastazlarni keltirilgan. Biz aytdik, xavfli o'smalar uchun metastazlanish xos bo'lib, metastaz so'zi lotincha meta, boshqa joyda stazis to'xtash degan ma'noni anglatadi. Metastaz demak, xavfli o'sma hujayralarining gematogen, limfogen, perineural, implantatsion yo'llar bilan boshqa azotuxumlarga tarqalishiga aytiladi. Mana ko'pincha limfogen yo'llar bilan raklar, ya'ni epitelial to'qimada o'suvchi yomon sifatli o'smalar birinchi navbatda limfogen yo'llar bilan tarqaladi. Mana bu yerda A nimasi bilan, harfi bilan belgilangan limfa tomiri ichida ko'p miqdorda atipik hujayralarni topishimiz mumkin. Mana ikkita tomircha bor, mana bu yerda arterial qon tomir, bu yerda gemostaz, to'la qonlikni ko'ryapmiz eritrotsitlarni. Yonida ikkita qon tomircha bor, ichida ko'plab atipik joylashgan boyagi hujayralarni ko'rish mumkin. Undan tashqari ko'p o'smalar birinchi navbatda limfogen tarqalsa epitelial ham keyinchalik mezengematogen yo'l bilan tarqaladi. Mana bu mikropreparatimizda ko'rinib turibdiki, qon tomiri ichida o'sma hujayralarini ko'rishimiz mumkin ekan. Xavfli o'smalarning metastazlanishi natijasida o'smalar tarqalib boshqa a'zo to'qimalariga ko'payib ketishi bilan xarakterlanadi. Sarkomalar demak, yuqorida aytdik, gematogen yo'l bilan birinchi navbatda tarqalsa, raklar esa ko'pincha birinchi navbatda limfogen yo'llar bilan tarqaladi. Neyroektodermal yomon sifatli o'smalar, ya'ni blastomalar esa perineural metastazlanish xususiyatiga ega bo'ladi. Me'da ichak yo'llarida ba'zida retrograd yo'l bilan metastazlanish ham mumkin. Agar rak hujayralari ayollarda tuxumdonga metastazlansa, bachadon raklari bunda Krukenberg metastazi deb aytiladi. Ya'ni metastazlanishning tarqalishiga qarab ortograd, retrograd yo'llar ham farqlanadi. Agar me'da rakining boyagi metastazlari yo'g'on ichak atrofidagi rektal kletchatkaga tarqalsa, bunga Schnitzler metastazlari yoki me'da raklarining bo'yin sohasi umrov suyagi osti usti limfa tugunlariga tarqalsa, bunga Verhof metastazlari deb nomlanadi. Metastazlar ayrim xavfli o'smalarda, ya'ni melanoma, xoreokarsinomalarda tez paydo bo'lib, 1-2 oyda bemorning vafot etishiga olib kelishi mumkin. Metastaz ba'zida sut bezi rakda 7-10 yildan keyin ham paydo bo'lishi mumkin. Bunga dremlishi yoki uxlayotgan metastazlar deb aytiladi. Me'da rakining masalan o'lchami 1-2 santimetr bo'lganda, uning jigardagi metastazi esa 10-20 santimetrgacha katta bo'lib ketishi ham mumkin bo'ladi. Retsidivlanish. O'smaning retsidivlanishi ham yaxshi sifatli o'sma uchun, ham yomon sifatli o'sma uchun xos hisoblanadi. O'sma olib tashlangandan keyin o'z joydan yoki boshqa joydan qayta o'sib chiqishiga o'smaning metastazlanishi deb aytiladi. Hurmatli talabalar, ma'ruzamiz birinchi qismi tugadi. Demak, har bitta to'qimalarni qisman boyagi ko'rib chiqamiz.
Demek ösmelerde ikilemci özgərişler ha mavcud dedik. İkilemci özgərişlerde bemorlar, ösmeler eğer uzak müddet davamında ösüyotgan bölse, ösmelerden nur terapiye, kimya terapiye olup borulgan bölse, bundan taşkarı ösmelerde ösmelerde chirurgik cerrahlık yolları bilen her xil manipülasiya olib borilgan bo'lsa va uzoq muddat o'sgan bo'lsa, ikkilamchi o'zgarishlarga chalinadi. Ularga o'smalarning shilliqlanishi, yiringlanishi, gelinozlanishi, qon ketishi, yaralanishlari misol bo'ladi. Demak, o'smalar, demak biz aytdik, gistogenetik prinsipga asoslanib, epitelial, mezenxymal va boshqa turlarga bo'linadi dedik. Epitelial tuxum o'smalarga yaxshi sifatlisiga organonospesifik epitelial toxumlar yaxshi sifatlisiga demak aytdik, papilloma va adenoma kiradi. Papilloma mana qaranglar, papilla so'zidan olingan bo'lib, so'rg'ich, papilla so'rg'ich ma'nosini anglatib, bu so'rg'ichli xavfsiz o'sma hisoblanadi. Papilloma epidermisning qoplovchi epiteliy bilan qoplangan barcha shilliq qavatlarda terida, qizilo'ngach, boyagi egzotserviks, endotserviks, peshob yo'llarida ham uchrashi mumkin ekan. Papillomada epidermis kalinlashgan, bazal membrana saqlangan stromasi surg'ichlari paydo bo'lishi bilan xarakterlanadi. Makroskopik papilloma tut meyvasini yoki malina meyvasini, gulkaramni eslatishi mumkin. Teri sathidan yoki shilliq qavat sathidan oyoqchasida ko'tarilib turadi. Lekin bundan tashqari papillomaning juda ko'pdan ko'p turlari mavjud bo'lib, yassilashgan, qipiqlanuvchi, pigmentli, fibropapilloma va boshqa turlari farqlanadi. Papillomaning asosiy etiologik faktori bu virus papillomatoza chelaveka VPC, ya'ni odamzod papilloma virusi hisoblanadi. Buni hozirgi paytda 130dan ortiq podtiplari mavjud bo'lib, ayniqsa xavfli turlari bu 16-chi tur, 16-chi guruhdan 25-chi guruhgacha bo'lgan xavfli turlari mavjud bo'lib, ular ko'pincha kontakt va jinsiy yo'llar bilan yuqadi. Qolgan papillomalar kontakt yo'llari bilan, gemotransfuzion, gemoplatsentar yo'llar bilan ko'proq yuqadi. Bu yerda papillomaning mikroskopik ko'rinishi ko'rsatilgan, ko'p qavatli yassi muguzlanmaydigan epitelida o'sgan papilloma ko'rinyapti. Papillomalarda stromasi va parenximasi tafovut etiladi. Stromasi biriktirish to'qima, ya'ni asosi biriktirish to'qima, qon tomir, limfa tomirlari, даже nerv chigallari ham mavjud bo'lishi mumkin. Nerv tolachalari parenximasi esa qaysi a'zo to'qimasidan rivojlanayotgan bo'lsa, shu a'zo to'qimaning qoplovchi epitelisini eslatadi. Bu yerda bu yassi muguzlanmaydigan epitelidan iborat. E'tibor bersak, bu yerda to'qima atipizmi mavjud. Adenoma bu bez azolarının hafsız ösmalarıdır. Bez epitelisi meyyor tuzilişki ege böyle bazal membranı da joylaşken buladı. Lekin ösmada bez tuzulmaları stroma elementleri bilen bir hal nispatlı bülse ham ular kupayıp kitgen buladı. Hem de cüde köp miktarda ular ekskret yoki sekretini acıratışı mümkün buladı. Histologik tuzilishga ko'ra adenomalar fibra adenoma, atsinar adenoma, alveollar adenoma, tubular adenoma, trabikular, so'rg'ichli va boshqa adenomalarga bo'linadi. Polip. Polip bu prizmatik epiteli qoplangan shilliq pardaning xavfsiz o'smasidir. Ayrim olimlar polipni surunkali yallig'lanishga kiritadi. Ayrimlar esa xavfsiz o'smaga kiradi. Lekin polipning fibroz, oddiy polip turi, angiomatoz hamda adenomatoz, ya'ni jilizistik bezli polip turlari mavjud bo'lib, ko'proq adenomatoz polipi yomon sifatli o'smaga, ya'ni adenokarsinomaga uchrash darajasi ko'proq hisoblanadi. Polip, ya'ni boyagi shilliq osti qavati, bazal membrana, bazal plastinkaning biroz ko'tarilib turishi, o'sishi va yuzasida shu epiteliyaga to'qimaning epitelisini, ya'ni qaymasini bo'lishi bilan xarakterlanadi. Polip demak surunkali produktiv yallig'lanish natijasida yoki o'sma natijasida ham kelib chiqishi mumkin. Agar polip bitta bo'lsa, bu demak surunkali
produktiv yallıqlanış nəticəsində gəlib çıxışı mümkün. Əgər polip bir neçə bölsə, polipoz deyilir. Bu, əlbəttə, rak oldu, obligat rak oldu xolatıqı qıraq. Epiteli ösmələrini xaflı türüge, xaflısı ki, rak deyip aytılar. Dedik bunu yukarıda, rak deyip karsinoma, kanser, saratom deyip aytıladı. Bu diferensiyallaşmadan ve yitilmadan epitel hücrelerden özadı dedi. Mikroskopik düzülüşler göre rak in situ, karsinoma in situ, yassı epitelili rak yani yassı epitelili rak özlamda iki ke bölünadı. Yassı muguzlanmıcı, yassı muguzlanmaydı gen raklarge. Adenokarsinoma bu hem diferensiyallanışı ki karab yukarı diferansiyallaşken ortaçı ve past hem de diferansiyallaşmak turlarla bölünadı. Şilimşikli yok ki uzuksu monrak, trabiküler, mayda hücreli, fibrozlu, midüller, miyesi monraklar ki bölünadı. Bana bu mikroskopik bir rasımda görülüp durup ki rak insitir, öz cöydeki rak. Öz cöydeki rak, başka raklarda şu bile farklanadı ki, onun boyagi ösüşü fakat epiteli sohhasını bölüp öte yaptı. Lakin bu holatda o bazal membrananı yani su plastinkanı teşir infiltratif yol bilan ösüp kırmayotganlıktan dalga birse öz cöydeki rak değil adı. Lekin bu bizler gemotaksini eazin bilan körgende, bu yok bilan tekşirip körgende kırışımız mümkün. Lekin bu holatını immunogiste kimyevi ve boşka mahsus tekşirip usulları, mahsus bu yoklarla tekşirgenimizde bu rakının hücrelerinin şillik ostu kavatı tasarlarını kırışımız mümkün bo'ladi. Bir yerga e'tibor ki olinglar ama uçta kavat ve hücreler parçası hücre ve atipizmge transformasyonlaşken urodli ve yani macro hücreler, hiperkrom, hipokrom boyalgan hücreler hem de köp miktarda bölünüp gitken yadırlarını görüşümüz mümkün ekan. Yassı hücreleri rak öz nabatı ki aittik, muguzlanmaydı gen ve muguzlanmıcı raklar ki bölünmadı. Muguzlanmaydı gen yassı hücreleri rakta atipizm küçülü bölüşü bilen ham muguzlanış cerevini bölmeydi. Bana etibor olsa A harfi bilen bilgilen bölgen muguzlanmaydı gen. Muguzlanmaydı gen yassı epitelini hücrelerini ha barçası da hücre ve atipizm mavcudu. Lekin ondan farklı ürler yok. Muguzlanmıcı yassı epiteli rakta muguzlanış kuzatılır. Bana muguzlanış, hiperkeratinizasyon kuzatılır. Belki muguzlangan öçokta ortası nekrozge ve çalınır. Bunlar düşkenlerken okumdur, okumdur. Belki yumalok joylar konuşmadan karakterlenir. Bu mikroskop osu da marvaritini eslatadı. Şunda şu üçün simptomu rak marvaritleri dev nomlanardı. Adenokarsinoma bize ayetteki yukarıda bu bezli epiteliden yok ki bezden usulcu rakka ayetlendi. Bir yerde yak kolu boşlangan, yukarı boşlangan adenokarsinomanı kör yapmaz. Çünkü bu epiteliler parçası bezli karakter ki ege, lakin hamması da küçülü hücrevi atipizm mavcud. Ulas troması zic joylaşken, bir bura üstü boyagi devorları orkası yopuşken, holatta bak köpünce köp holatta başta barcı holatta bir yerde hücre ve atipizmi görüşümüz mümkün bulundu. Şilimşikli raklar uzuksumun dedi. Bu yerde hücrelerinin böyle sitoplazması içi de organellalar ve yadrolar bir tomonge ve sitoplazma yoğunluğunda maksimalle bu maydanoğunda şilimşik modanın joylaşımına karakterlenadı. Şu cümle mikroskoposta uzuklu esletkenliği ucu şilimşikli yok ki uzuksumun raklar deyip aydıladı. Bundan taşqarı başqa raklar turları mavcud. Məsələn, bazal hüceyrəli rak, yox ki, azolları xos bölgən epitelial toxuma üsmaları raklar mavcud xüsablanadı. Bazal hüceyrəli rak, bu tiri rak xüsablanadı. Tirinin bazal hüceyrələrdən ösüvücü yomon sifatlı ösməsi qayıtladı. Ama bu mikropreparat etibor versə, köp qavadlı yasın buzlanıcı epidermiz, yani epitelidan bazal hüceyrələrin infiltratif yolunu ösütkən rakını görüşümüz mümkün. Lekin şunusu kızık ki bu ösma köpünce yaşı katılarda karyalarda uçraşıp karakterlenadı ve cüda sekin özel. Ve vaxtı da bu ösmanı anıkla diferansiyallaşıp hem de davo çoralar olup ütkazılsa maşı infiltratif ösüşü sekin ösüşü karakterlenip bu bemorlarını böyle davolası bölendi. Bu mikropreparatımıza bu yürekliğin okkış hücreleri rakı kildirilgen etibor versek bu hücrelerde
Почти hamasida maksimal darajada barchasida oqimtir rakda oqimtir hujayrali raklarni ko'rishimiz mumkin, lekin yadrolarda atipizm mavjud, bo'lingan, metozlangan, giperxrom bo'lingan yadrolarni ko'rishimiz mumkin ekan. Mezenxima to'qimasidan o'suvchi o'smalarga demak qo'shimchasi qo'shamiz dedik, yaxshi sifatlisiga, yomon sifatlisiga esa sarkoma qo'shimchasi qo'shilib aytiladi. Mezenxima hosilalariga biriktiruvchi to'qima, qon tomirlari, limfa tomirlari, mushaklar, tayanch harakat apparati to'qimasi, seroz pardalar, qon tizimi to'qimasi kiradi. Mezenximaning o'zidan ham tug'ma hamda embrional aralash tarkibli o'smalar ham o'sishi mumkin ekan. Yaxshi sifatlisiga demak dedik, osteoma, xondroma, lipoma, leyomioma, rabdomioma deb aytilsa, yomon sifatlisiga sarkoma qo'shimchasini qo'shib, osteosarkoma, xondrosarkoma, liposarkoma, leyomiosarkoma va rabdomiosarkomalar deb aytiladi. Mana bu tablitsada mezenxmal to'qimadan o'suvchi o'smalarning xavfsiz va xavfli turlari keltirilgan. Masalan, biriktiruvchi to'qimadan o'suvchi o'smaga fibroma deyiladi va u uchta tur farqlanadi: qattiq, yumshoq, desmoid, ya'ni parenximasiga yoki hujayralar va to'qimalar tarkibiga qarab ular qattiq, yumshoq, desmoid turlarga bo'linadi. Va uni yomon sifatlisiga fibrosarkoma deyiladi. Bu differentsiallashgan va differentsiallashmagan turlarga bo'linadi o'z navbatida. Yog' to'qimasidan o'suvchi o'smalar lipoma yoki gibernoma yoki liposarkoma yoki yomon sifatli gibernoma deyiladi. Biz bilamiz ki, işte yog' to'qimalari ikki xil: neytral yog'lar, oq yog'lar hamda qo'ng'ir yog'larga bo'linadi. Yani neytral, yani oq yog'lardan teri osti kletchatkasi yog'lar ko'pincha hosil bo'lgan o'smalarga lipoma deymiz, qo'ng'ir yog' to'qimasidan o'smalarga gibernoma deb aytiladi. Silliq mushakdan to'qimasidan o'smalarga leyomioma va uning xavflisiga leyomiosarkoma. Ko'ndalang targ'il mushakda o'suvchi o'smalarga rabdomioma va yomon sifatlisiga rabdomiosarkoma deb aytiladi. Qon tomirlaridan o'suvchi o'smalarga yaxshi sifatlisiga gemangioma deyilib, u o'z navbatiga bir nechta turlarga bo'linadi: kapillar, venoz, arterial, glomusli gemangiomalarga hamda yomon sifatlisiga sarkoma qo'shimchasi qo'shilib, gemangiosarkoma yoki angiosarkoma deb aytish mumkin, hamda ularni o'z navbatida yana xavfli turlari bor. Bu gemangioendotelial sarkoma va gemangioperitoneal sarkomalarga bo'linadi. Limfa tomirlardan o'suvchi yaxshi sifatli o'smalarga limfangioma deyiladi. Sherga nazar e'tibor olishingiz kerak, limfangioma deyishimiz kerak, çünkü angio bu tomirni anglatadi. Limfoma esa bu limfoid to'qimadan o'suvchi xavfli o'smaga aytiladi. Bu yerga biz terminologiyaga e'tibor berib, har qanday diagnostikaga keyin bu yerga to'g'ri tashxis qo'yishimiz kerak bo'ladi. Yomon sifatli o'smasiga limfangiosarkoma deyiladi. Sinovial pardalardan sinovioma, sinovial sarkomalar deb aytiladi va boshqa o'smalarga bo'linadi. Bu mikropreparatda fibroma hamda fibrosarkomaning mikroskopik ko'rinishi ko'rsatilgan gematoksilin bilan bo'yalganda, mana e'tibor bersak, fibroma kapsula ichida o'sayapti, mana kapsulasi teri osti qavatida. A harfi bilan fibromada to'qima atipizmi xos bo'lgani ko'rinyapti. Qattiq fibromaga o'xshaydi, juda ham ko'p kollagen tolalaridan iborat, hujayralari kamroq va ikkinchi to'qima atipizmi xos bo'lyapti. Va ikkinchi rasmga e'tibor bersak, fibrosarkomaning mikroskopik ko'rinishi. Bu yerga e'tibor bersak, hujayralar majruh, ko'p miqdorda har xil yadrolar tutadi, bo'linmayotgan, maydalashib ketgan yoki kattalashgan, giperxrom bo'yalgan, gipoxrom bo'yalgan, monomorfizm, polimorfizmlarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. To'qay to'qimasidan o'suvchi yaxshi sifatli o'smaning mikroskopik ko'rinishi hamda yomon sifatli o'smasining mikroskopik ko'rinishi ko'rsatilgan. Bu yerga e'tibor bersak, to'qima atipizmi, mana hujayralarga e'tibor beringlar, hujayralar lekin bittadan to'qay o'sgani bilan bittadan to'qay ekspansiv o'sayapti. Xondrosarkomada hujayralarga e'tibor bersak, yadrolar bo'linib ketgan, majruh yadrolardan, majruh hujayralardan iborat har xil bo'yoqni olishi bilan xarakterlanyapti. Gemangiomalar va limfangiomalar ham o'z navbatiga to'qimaviy va hujayraviy atipizmlarga
Xos bo'ladi ularda ham. Mana bu yerda jigar to'qimasida kavernoz gemangiomani ko'rish mumkin. Bular ko'pincha tug'ma bo'ladi. Bemorlarda yoshi katta bo'lgandan keyin ham bilib qolishi mumkin. U yerda qon ketmasa yoki jigarning har xil simptomatik belgilari berilmasa yoki to'satdan UZI preparatlarda tekshirilganda to'satdan aniqlash mumkin. Yoki bular kattalashib ketgan sari yorilib ketishi natijasida ichki qon ketish berishi xavfli asoratlardan biri hisob shu paytda ham bemorda to'satdan chiqib qolishi mumkin. Lekin bu yerga e'tibor bersak, bularda barchasida to'qima atipizmi mavjud, kavernalardan, kavaklardan iborat, har bitta kaverna ichida qon kirib to'planib qolganini ko'rishimiz mumkin. Shuning uchun bular kavernoz gemangioma xavfli hisoblanadi. Limfangiomalar ko'pincha yuz jag sohasida, oyoq qo'llar, limfa tomirlarida uchraydi. Yuz jag sohasida bo'lsa, lablarda hamda tillarda limfangioma uchrasa, makroxelos, makroglosiya bilan xarakterlanadi. Shu sohada uchragan joyda ko'p miqdorda limfa to'qimasi, limfa suyuqligi to'planishi bilan xarakterlanib, a'zoning kattalashib ketishiga olib kelishi mumkin bo'ladi. Ma'ruzamizning keyingi qismi melanin va nerv to'qimasi o'smalariga bag'ishlanadi. Demak, melanin va nerv to'qimasi o'smalariga biz bilamiz, melanin to'qimasidan o'suvchi o'smalarga kiradi. Ularga yaxshi sifatlisiga nevus hamda yomon sifatlisiga melanoma deb aytiladi. Demak, melanin to'qimasi hujayra o'smalari melanotsitlardan va melanoblastlardan rivojlanib, bular neyrogen hujayralar bo'lib, ular asosan teri epidermisi bazal qavatda, ko'zning rangli pardasida, barcha ichki a'zolarda, jinsiy a'zolar atrofida joylashgan bo'ladi va shu joydan o'sishi bilan xarakterlanadi. Melanotsitlardan demak o'sgan xavfsiz o'smaga nevus deyiladi, xavflisiga esa melanoma deb aytiladi yoki melanoma, melanosarkoma deb ataladi. Nevus ko'pincha yuz terisida, tana terisida, to'q rangli bo'rtmachalar ko'rinishida, ko'z konyuktivasida ham uchrashi mumkin bo'ladi va uning bir nechta klinika morfologik turlari farqlanadi. Bular epidermis va derma chegarasi nevusi. Chegaraviy nervus, derma içi nervus, yani derma içi de joylaşken melanotitlerden iborat bo'ladi. Aralash nervus, ham derma içi de, ham chegarada joylaşken nervus ki aralash nervus deyiladi. Epitiloid hujayrali nervus, yoki yüzaki, yoki juvenil nervus deyiladi. Yosh, boyagi padros, yani o'spirinlarda ko'pincha uchraydi, hamda havorang nervuslarga farqlanadi. Melanoma, xavfli melanoma, melanoblastoma, melanokarsinoma, melanosarkoma degan yana sinonim nomlanishlar bor. Bu juda xavfli o'sma bo'lib, juda tez metastazlanishi bilan xarakterlanadi. Melanoma ko'pincha teri, ko'z rangli pardasi, miya pardalari, buyrak usti bezi qavati, hatto shilliq pardalarda ham uchrashi mumkin. U ko'pincha nevusdan keyin ham malignizatsiyalanib o'sadi. Makroskopik melanoma binafsha, qora dog'li, jigar rangli, ko'kish rangli, tarqoq ko'rinishda bo'lishi mumkin yoki rangsiz ham bo'lishi mumkin. Mikroskopik uch o'zinchoq, polimorf bazada esa yassi atipik hujayralardan iborat, urchuqsimon hujayralardan iborat, ba'zida sitoplazmasida sariq qo'ng'ir pigment aniqlanadi. Pigmentsiz melanoma ham uchrab, bu juda diagnostikada og'ir boyagi qiyinchiliklarga olib kelishi mumkin va bemorda tezda melanoma, barvaqt gematogen va limfogen metastazlar berishi xavfi yuqori bo'lishi mumkin. Mana bu mikropreparatda nevusni, ya'ni yaxshi sifatli melanin to'qimasi o'smasi va yomon sifatli melanin to'qimasi o'smasini mikroskopik ko'rinishi ko'rsatilgan. Mana nevusga e'tibor bersak, bu derma ichi nevusi hisoblanyapti. Bu yerda melanin pigmentini mana sariq donachalarda ko'rishimiz mumkin. Derma ichida, epidermis tagida derma ichiga joylashganini ko'rishimiz mumkin. Melanotsit va melanoblast atrofida. Lekin bu hujayralar hujayraviy atipizmga ega emas. Bular to'qimaviy atipizmga ega. Endi diagnostik nuqtai nazardan bunday olganimizda ko'pincha ko'p melanin tutuvchi bu o'smaga bizlar
qorxmasdan Neus deyib айтışımız mümkün, lakin barı bir yerdə hüceyrəvi atipizm bor yoxluğu etibar veriş gerek, hem de zamanlı yangi tekşiriş usullarını olib borib, albatta oxirgi yakuni diagnozunu qoyuşumuz gerek bo'ladi. Hamda melanomanın mikroskopik ko'rinishiga e'tibor bersak, hujayralar urchuqsimon, peritenообразный, urchuqsimon, urodливый, majruh, mana gipopigmentatsiyalangan, hujayra atipizmi yaqqol rivojlangan. Bundan tashqari melanin pigmenti ham ko'rish mumkin. Bazı o'smalarda melanin pigmenti bo'lmasligi ham mumkin. Melanin pigmentining bo'lishi bu diagnostikaga katta yordam beruvchi boyagi faktor hisoblanadi. Demak, melanomalar ko'pincha gematogen limfogen yo'llarda metastazlanib, o'limga sabab bo'lishi mumkin. Nerv tizimi va miya pardalari o'smalari bu neyroektoderma hosilasi o'smalariga kiradi. Nerv tizimi o'smalari markaziy, periferik, vegetativ nerv hamda mezenximal tuzilmalaridan o'sadi. Neyrogen o'smalar ham gistologik tuzilishi bo'yicha xavfsiz, xavfli bo'lishi mumkin. Lekin ular barchasi bosh miya qutisiga va nerv yo'llariga joylashganligi uchun xavfli bo'lib hisoblanadi. Neyroektodermal o'smalar kelib chiqishiga qarab, ular disontogenezli bo'lib, ontogenez rivojlanmasdan qolgan hujayralardan o'sadi. Markaziy nerv sistemasi xavfli o'smalar faqat bosh miya chanog'i ichida, ya'ni bosh miya to'qimasining boshqa sohalariga metastazlanishi mumkin. Metastazlanish yo'li likvor yo'li orqali miyadan tashqari ichki a'zolarda kamdan kam metastazlanadi. Bu tablitsada neyroektodermal o'smalarning klassifikatsiyasi keltirilgan, har bir o'smalar o'sish manbai va hujayralarga qarab ular bir nechta turga bo'linadi. Yaxshi sifatli o'smalar va yomon sifatli o'smalarga. Masalan, astrotsit, astroblast hujayralaridan o'suvchi astrotsitoma yaxshi sifatli hamda astrotsitoblastoma yomon sifatli o'sma o'sishi mumkin. Yoki ependemotsit hujayralarda miya qorinchalarini ependimal hujayralarda o'suvchi yaxshi sifatli o'smasga ependimoma yoki yomon sifatliga ependimoblastoma deb aytiladi. Yoki bundan tashqari ganglioneyrotsit hujayralarda o'suvchi ganglioneyroma yoki ganglioneyroblastoma o'smasi bo'lishi mumkin. Mana shu o'smaga e'tibor bersak, bolalarda ganglioneyroblastoma o'smasi o'sgan taqdirda ba'zi holatlarda bular yaxshi sifatliga aylanib, bolani organizmi bilan rivojlanib, o'sib, ganglioneyromaga aylanishi mumkin va bunga yuqorida aytganimizdek o'smaning reversiyasi deb aytiladi. Bundan tashqari past tabaqalashgan embrional o'smalar mavjud bo'lib, neyroektodermal ularga medullablastoma va glioblastoma kiradi. Hamda miya qon tomirlari va pardalardan o'suvchi o'smalarga meningioma yaxshi sifatlisiga va meningial sarkoma yomon sifatlisiga deb aytiladi. Bu yerda astrotsitomaning mikroskopik ko'rinishi ko'rsatilgan astrotsitar hujayralar eng ko'p uchraydigan o'smalar astrotsitomalar hisoblanadi. Miya qon to'qimalaridan ular ko'pincha bolalarda va o'smirlarda uchraydi va uni uch xil morfologik turi mavjud. Fibrillar ko'pincha astrotsit hujayralar bor, lekin fibroz to'qimasi ko'proq namoyon bo'lsa fibrillar. Protoplazmatik astrotsitoma ikkinchi turi, bu yerda hujayralar ko'proq va sitoplazmasida aniq boyagi nimalar bilan ko'rsatilgan to'rlar bilan protoplazmatik astrotsitoma hamda ikkovi birgalikda aralash tarzda uchrashi mumkin ekan. Oligodendroglioma bu öz boyagi nisbatan kam uchraydigan o'smalar hisoblanib, bular dumaloq, oval yadroli, sitoplazmasi och bo'yalishi mumkin bo'ladi va buni analogi yomon sifatlisi anaplastik oligodendroglioma. U yerda hujayralar juda ko'p miqdorda o'sib ketgani, polimorfizmi, monomorfizmi, bu yerda gigant hujayralarni hosil bo'lishi bilan xarakterlanyapti. Ependimoma, bunu yukarıda aittik. Miya korunçaları devorudan üsücü üsmak ependimoma deyiladi. Ve şu devorunu hücrelerine islatıcı bölüp, ular tıxma atipizmge ege bölüldü, yaxşı sıfatlısı da. Ve yomo sıfatlısı da, pseudorozetkalarının hosil bölüşü kuzatıladı. Bana bir yerge itibar versek, anaplastik ependimoma da, ikide uçta pseudorozetkalarının hosil bölgenliğini görüşümüz mümkün. Bu ösmege en köpünce kistalar hosil bölüşü, nekrozlar hosil bölüşü bilen karakterlenen.
Miya qorunchalarining tomirli to'ridan rivojlanuvchi yaxshi sifatli o'smasiga xorioid papilloma deyiladi. Buni e'tibor bersak, papillomaga o'xshash o'simtalari so'rg'ichlari mavjud, lekin epitelisi xorioid boyagi epiteliga to'rga eslatadi. Va buning anaplastik yomon sifatli turiga papillomalar boyagi so'rg'ichlari chirmashib ketgan, o'sib ketgan, monomorfizmga uchragan, hamda ko'p miqdorda yuzasi prizmatik va kubsimon epiteli bilan qoplangan atipik ravishdagi epitelini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ganglioneuroma, demak, aytdik, kam uchraydigan o'sma, ko'pincha uchinchi qorincha sohasida ko'pincha uchraydi. Miya katta yarim sharlarida to'qimasi yetilgan, betartib joylashgan bo'lishi mumkin. Ganglioz nerv hujayralarni eslatadi, lekin bu yerda to'qima atipizmi xos bo'ladi. Va buni yomon sifatlisiga anaplastik papilloma yoki ganglioneuroblastoma yoki yomon sifatli ganglioneuroma deb ataladi. Glioblastoma ve medulloblastomalarda yukarıda aittik. Bunlar kam tabakalaşken embriyonal o'smalar bo'lib, ular hozirgi paytda yoshi katta 40-60 yoshli odamlarda ko'pincha uchrashi bilan xarakterlanadi va xavfli o'smalar ichida ikkinchi o'rinni tutib, ikkinchi o'rinda uchrash darajasi bo'lib, juda tez o'sishi, tez metastazlanishi bilan xarakterli bo'ladi va kuchli boyagi hujayra atipizmi xos bo'ladi. Bularni yaxshi sifatlisi bo'lmaydi. Glioblastoma deb nomlanishi bilan ham ular boyagi ikkita rasmda ham hujayra atipizmi yaqqol boshlangan mikropreparatni ko'rsatilgan, bular hammasi yomon sifatli o'sma hisoblanadi. Medulloblastoma nisbatan kam uchraydigan eng yetilmagan hujayralardan iborat bo'lib, asosan bolachalarning miyachasida uchraydi. Miyacha ne xavfli o'smalardan biri hisoblanadi. Bunda ham pseudorozetkalar juda ko'p miqdorda hujayra atipizmi xos bo'ladi. Meningeal pardalardan, miya pardalardan o'suvchi o'smalarga meningioma dedik. Meningioma bu ya'ni miyaning o'rgimchak simo arachnoidalis pardasidan o'suvchi o'smasiga aytiladi. Bu yerda mana fibrozli meningioma turi ko'rsatilgan hamda psammomatoz, sammomalar hosil qiluvchi meningioma turi keltirilgan. Meningioma uchrashi bilan ham u kattalashgan sari bosim ostidagi atrofiyaga olib kelishi mumkin. Uni yomon sifatli analogiga meningial sarkoma deb aytiladi. Va periferik nerv to'qimasi eng ko'p uchraydigan o'smalardan biri bu nevrinoma. Uni sinonimlari esa neurolemoma, shvanoma deb ataladi. Bu ko'p uchraydigan o'sma bo'lib, tayoqcha yadroli shvan hujayralaridan o'sadi. Bular betartib retikular tor hosil qiladi va boyagi retikular nevrinoma deyiladi. Agar ritmik torlar hosil qilsa, bularga fasikularni nevrinoma deb aytiladi. Shu bilan bugungi leksiyamiz tugadi. Savollaringiz bo'lsa, pochtaga yuborishingiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.